Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahqa maqtovlarimiz, hamd sanalarimiz. So'nggi payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salatlarimiz erishsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrli do'stlar, mu'min musulmonlar, muhim masala bolaga tarbiyamiz. Jamiyatda bizning bolamiz hamda umuman biz bit ul jamiyat. Bizning fe'llarimiz, bizning so'zimizdan, bir-bizga qarata muomaladan nishik tug'anlarimiz bilan aralashamiz, nishik ko'rshimiz bilan aralashamiz, nishik bolamiz tug'anlarimiz, do'stlari, ko'rshilar bilan aralasha, umuman shu masala jamoat kundan kun bizning qarshimizda endi muhim bo'lib turadi. Alloh subhanahu va taolo Luqman surasida bizga anlatib jibara, nishik ota o'zining bolasi bilan siylashirga tegish. Va'z, nasihat aytib turunda. Hamda Alloh subhanahu va taolo Luqman surasini nishik boshlab jibara. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Alif lam mim. Tilka ayatul kitabil hakim. Huda va rahmatul lil muhsinin. Alloh subhanahu va taolo ushbu Luqman surasini matur oyatlardan boshlab jibara. Ushbu Qur'oni Karim sizga hikmat egasi bo'lgan kitob. Alloh subhanahu va taolodan hidoyat yo'lini ko'rsatuvchi, rahmat bo'laroq ixlosli mu'min musulmonlarga kelgan bir xabardir. Qadrli jamoat, shu so'zlardan so'ng Alloh subhanahu va taolo Luqman alayhissalom bilan uning o'g'li orasida bo'lgan muomalani bizga esga tushiradi. Luqman alayhissalom hikmatli kishi yoki payg'ambar bo'lgan deb qayta aytadilar. Lekin Alloh subhanahu va taolo uni narsa bilan sifatli? Alloh subhanahu va taolo bergan hikmat Alloh tiliga shukrli holda bo'luvin. Shukrli jamoat u faqat Alloh shukr deb aytuvgina tugil. Shukr degan so'z umuman g'arab tilida hamda islom dinida qo'shan kishi o'zining fe'li bilan Alloh subhanahu va taologa itoatligini, bo'ysunuvini ko'rsata, hamda fe'li bilan Alloh subhanahu va taoloning rahmatini ko'rdim, rahmatimni bildiram, fe'li bilan ana o'ti inshaalloh taolo. Hamda Luqman alayhissalom shu sifatlarda bo'ladi. Hamda qarag'iz jamoat, Luqman alayhissalom narsa aytadi. Va id qala Luqman libnihi va huwa ya'izuhu ya bunayya. Hamda aytdi Luqman alayhissalom matur va'z bilan o'zining o'g'lina ya bunayya, ya o'g'lim. Bunayya degan so'z jamoat u yumshoq murajaat etu, ulqayim. Hamda shu birinchi so'zlardan bo'lib turadi. La tushrik billahi shay'a. Alloh subhanahu va taologa bir kimni da tengdash qilma. Inna shirka la zulmun azim. Shuningda Allohga shirik qatu eng zo'r gunohlardan bo'lashaq deb va'zini boshlab jibara. Hamda men ishonam, jamoat shu so'zlarni aytgan shahatlik Luqman alayhissalom kim u Alloh narsa va gunoh degan masalasini tushunchalarni engni anglatgandir. Ya'ni 14-15 yoshga qadlik endi bolasi o'sib yetgan shahatlik umuman Alloh to'g'risida bir narsada siylamasha o'tmagan aning turmushi jamoat. Shu so'zlarni aytgan vaqtda narsa u Allohga tengdish qil, shirk. Narsa u gunoh degan Allohning darajasini endi ma'rifatlikda matur va'zlar bilan oshliqlarga tirishgandir. Jamoat Allohga tengdash keltiruv ul Allohning sifatlarida. Allohning fe'llarini kishilarga yoki indasi bir maxluqlarga beru. Ya'ni ko'rezashilarga yoki sehrchilarga yoki kim shu kishilar qo'ysilari balki salomatlantira, bizga esanlik bera, boylik bera deb biz ishonarga mumkinmiz. Lekin da shu ne'matlarga yetkazuvchi Alloh faqat. Albatta duosi, ko'ngil bilan umidi, ishni topshiruv Allohga yo'lanilgan tegish. Shu masalaga Luqman alayhissalom o'g'lini eratgan inshaalloh. Hamda shulay Luqman alayhissalom
ерете әтиәнінің хақын. Аларға қарата мархаматлы болу, ихтибарлы беру. Хәмдә искә төшерә, исеңдән шығарма, анаң сені қарында йөртте, күкрәк сөте белән ашатты дип. Шул ук вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә вәгазьли, үзегезнең ата-анагызга буйсыныгыз, ләкин дә алар сезне изге эштән тайпылдырып, адаштырып, гынахка чакырсалар, буйсынмагыз, үтәмәгез. Ләкин дә шул ук вакытны карагыз, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә ничек? Васахибухума фид-дунья ма'руфа. Ата-анагыз сезне хәтта әшәкелеккә чакырса да, бу дөньяда булыгыз аларга дус, һәм дә ма'руфа изгелек белән, мәрхәмәтлек белән, ничек сезнең милләтегезгә карата хас булса, шул хәтлек хөрмәтен күрсәтегез ди. Без аны беләбез, җәмәгать, татарларга, үзбәкләргә, таҗикларга, Азәрбайҗанга, Гарәбенә, һәрбер милләткә хас булып тора үзенең ата-анасына хөрмәт күрсәтү. Бер милләттә бар кулын үбү, бер милләттә хәтта аягын да үбергә мөмкиннәр, җәмәгать. Икенче милләткә ул хас түгел. Гомумән, үзебезнең милләтебезгә ничек хас булып тора? Ата-анабызга тәрбия бирү, аларга мәрхәмәтлек күрсәтү, аларны тәэмин итү, без аны иншалла үтәргә тиешбез. Бу безнең өстебездә җаваплылык иншалла тәала.